aynan boshqarma sohasida to'xtab o'tadigan bo'lsak, so'nggi yillarda mana sohani yanada takomillashtirish maqsadida 100 dan ortiq normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Qashqadaryo viloyati bojxona boshqarmasi boshlig'ining bu galgi sayyor qabuli Muborak tumani hokimligi binosida o'tkazildi. Muborak va Koson tumanlarida faoliyat olib boradigan korxonalar rahbarlari, tadbirkorlar, tuman hokimliklari mas'ullari hamda bojxona xodimlari ishtirok etishdi. Bojxona hududida qayta ishlash rejimini o'zi nima? Bojxona hududida qayta ishlash rejimi shu olib kirilayotgan tovarlarni iqtisodiy siyosat choralar qo'llanilmasdan soliqlar va bojlardan shartli ravishda ozod etilgan holda olib chiqish sharti bilan olib kirilayotgan tovarlar. Tadbirkorlar oldida turgan muammolarni aniqlab bartaraf etish, bojxona sohasiga oid so'nggi yangilik va yengilliklarni yetkazish, bu orqali hududlarda tadbirkorlik faoliyatini yanada rivojlantirish maqsadida o'tkazilayotgan shu singari uchrashuvlar biznes vakillari uchun ham ayni muddao bo'lmoqda. Muloqotlarda tovarlarni bojxona hududida qayta ishlashdagi ko'plab imtiyozlar, eksport 3 qadamda loyihasining afzalliklari hamda oziq-ovqat sanoatini rivojlantirishga oid yengilliklar haqida ma'lumotlarga ega bo'lishmoqda. Bojxona nazorati, bularni soddalashtirish avvalambor. Shu tadbirkorlarga qolarsa shoxalimizga qulay sharoit yaratish, yengillik berish. Bundan tashqari mana sohani to'liq raqamlashtirish orqali tizimda korrupsiya barham berish asosiy maqsadga qo'yilgan. Joriy yilning o'tgan davrida Muborak tumani tadbirkorlari 7.7 million AQSh dollarlik, Koson tumani tadbirkorlari esa 4.1 million AQSh dollarlik eksport-import bojxona operatsiyalarini amalga oshirishgan. Uchrashuvda ishtirokchilar tomonidan yo'llangan savollarga mas'ullar tomonidan batafsil javoblar berildi. Hali shu singari sayyor qabullar o'tkazilishda davom etadi.